Assalomu alaykum aziz do'stlar, barchalaringizga kattadan katta rahmat. Assalomu alaykum podpiskon aziz. Hazir rahmat baroy daskiratun. Hazir video davomida, ya'ni yutuqlar ro'yxati 25-chi o'yinimizning yutuqlar ro'yxati bilan tanishib o'tasizlar. Albatta videoning oxirigacha ko'rishingiz kerak. Hamatona burtbori mehom dar davom video ro'yxati prizo bo'zi 25 qatish shinos meshin. Bad, ya'ni 26-chi o'yinimizga start berganmiz, yana biletimiz sotilyapti. Xudo xalaga bo'lsa bugun kechgacha biletlarni yozib ulgursak, ertaga kechga finalimiz bo'ladi. Opish bilet o'yinimizda, ya'ni 499 ta priz 62 ta glavni prizimiz 100 ming rubl. Xudo xalasa kim urbasa har doimgidek promoya efirda yana kartangizga taylab beramiz. Yana 20 mingdan bor, 8 mingdan, 7 mingdan, 6 mingdan, 5 mingdan, 3 mingdan, 2 mingdan pul konvertlari bor. Kartaga xurshet deb chiqadi, bilet narxi 500 rubl. Kim pul yutgan bo'lsa albatta xalasa shu pulga bilet asan bo'ladi. Hamma tona burtbor izyot mexom. Ina bo'zi 26 sardo deb narxi bilet tash 500 rubl emas, 500 rubl bilet narxi bo'ladi. Opish bilet tash jarboz, ya'ni 490 nuqtona chiqil nima donat. Opish bilet priz 600 dona, glavni priz 7000 rubl emas, 600 yoki 7000 rubl burt mekunat. Hami promo efir qati xutoqat karda tona gizorunda metin ince agrançine bilet ne dorad. 500 sim kati moj sayı 7000 rubl şavit. Bu 20000, 8000, 7000, 6000, 5000. Hamı tona burt bori 1000 rahmat baroy dast gireton. Ma minadorem ay şumo. Rahmat kalon. Yak tek de bilet bigir bozu baş trok kun. Agar hamin toşa va agar süpet kunem paga begoni finalaş meşavad. Satvo izle paga idiga naboşa finalaş meşavad. Hamı tona burt bori izot mekon kattadan katta rahmat cigalarım. İltimas olan bitta bitta like de unutmasayınızlar. İltimasın bitta like basıp koyunuzlar. Şunay. Hiç demesinden ketmeyle. Adı düşü kattadan katta rahmat. Ayman bilet harida, kaçtay kuça çarida. Mini final haruzas, suma bigi bakuza. Sabır bikun hamesha, kora hamaş satmesha. Patiska kun laykamon, tigaro işak zamon. Daskirima boşengar, peşi şumo hamay sat. Bozima hakikatay, pulum olaş nasibat. Salomat boşi bırat, omat hamesha yorat. Tigaro, tigaro, kori şumo digaro. Daskiri kinen fakat, kanalizam on proro. Tigaro, tigaro, kori şumo digaro. Daskiri kinen fakat, kanalizam on proro.